Hazır mana biz Xivada Said Niyoz Sholikor Jami masjidida sizlar bilan turibmiz. Masjid bilan madrasa doim yonma-yon bo'lgan bizda. Nima uchun? Chunki bizning dinimizda ilm ibodat birga olib boriladi. 100 yil oldin hamma masjidlarni madrasalarni bitta-bitta yopib bekitishgan. O'shlar masjid madrasalarni yopib shunaqa qilgan paytda ham mana shu masjid yopilmagan ekan. Bu gulshan ichidagi yo'qdir. Vaqo guliga sabot, ajab saodat erur qolsa yaxshilik bula ot. Yaxshi ishlar qilib, xalqqa, musulmonlarga yaxshi mehnat singa olamlar mana 100 yillar, 200 yillar, 1000 yillar osha eslanadi haqlariga odamlar duo qilishadi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Hozir mana biz Xivada İçan Kala'nın Palvan Darvazası taşkarısında, darvaza aldı da caylaşken Camii Mescid'de sizler bilen türüpümüz. Bu Camii Mescid'in namı, kiriyken de okuyan bu şeyler Seyyid Niyoz Sholikor Camii Mescid'i deyip yazılgen. 1835 yıl mescid kurup bitirilgen. Membellerde ayetilişçe bu yerde mescid kuruluşdan aldın, o'sha Said Niyoz Sholikor degan kişi juda bir taqvodor, muxlis, o'zi ham zodagan oiladan bo'lib, yer suvlari ko'p, mana shunaqa boy odam bo'lgan ekan. U kishining uylariga mehmon ko'p kelar ekan. Mehmondo'st odam bo'lgan ekan. Keladigan mehmonlar ichida u vaqtlarda endi qozoqlar, turkmanlar ham ko'p kelgan, Xivaga kelib, o'zi mana shu mintaqa ham yaqin. Bir qozoq do'sti har yili qo'y qo'zilarni olib kelib sotib, yaxshi pullab, pul qilib, keyin qaytib ketar ekan. Bir gal kelganda juda ko'p qo'y qo'zi bilan kelibdi-da, sotib 2-3 kun boyning uyida mehmon bo'lib, ketayotgan paytda xaltadagi tillasini qoldirib, esdan chiqarib ketib qoldi. U vaqtlarda qozoqlar ko'chmanchi bo'lgan, uni istab topa olmaydi endi. Keyin Said Niyoz Sholikor endi u har yil keladigan do'st ekan-da, bo'pti endi kelasi yil kelsa kelasi yil kelganda beramanda deb haligi tillarni saqlab qo'yibdi. Oradan bir yil o'tib qozoq do'sti yana kelibdi. Qo'y qo'zilarni olib kelsa, yaxshimisan, bormisan do'stim? O'tgan safar haligi to'plagan savdodan to'plangan tillalaring xaltada qolib ketibdi. Shuni senga bera olmadim, topa olmadim seni keyin. Yaxshi o'zing kelding, salomat ekansan. Ol tillalaringni debdi. Desa haligi qozoq do'sti aytibdiki, yo'q debdi. Men o'sha vaqtda u pul senikida qolgan emas, yo'lni yo'qotganman deb o'ylab, bo'pti Alloh yo'lida ihson deb ko'ngildan chiqarib yuborganman. Debdi. Desa, men bu seni pulingni nima qilaman? Ol, ola qol, men topildi-ku endi desa, yo'q, ko'ngildan chiqqan narsani qaytib olmayman. Nima qilsang qilaver. Men senda qolgan bo'lsa ham rozi, senda qolsa ham roziman. Nima tasarruf qilsang roziman, debdi. Keyin Said Niyoz Sholikor qozining oldiga kiribdi. Qozining huzuriga kirib shunaqa mana bu pul biroq do'stim puli edi, qolib ketgan. Qaytib bersam olmayapti. Nima qilay desa, bo'lmasam Alloh yo'lida buni bo'lmasam buni xazinaga topshirish kerak debdi. Ya'ni topilgan narsa xazinaga topshirilsa, ommaga taqdim, ommani xizmatiga ishlanadi. Bu yerda bitta bilsalar bitta hukmni bilib olasizlar. Mana shunaqa gohida ba'zi narsalar yo'qolib topilsa, o'shani egasi endi rozi olib bersa, bitta odam ishlatib yuborsa durust emas. Nima qilish kerak? Uni demak omma ishlat, omma foydalanadigan joyga sarflash kerak. Ko'prikka, masjidga, maktabga sarflash kerak. Hozir hukm qilibdiki, omma foydalanishi uchun davlat xazinasiga o'tkazamiz, davlat xazinasidan keyin ommaga sarflanadi debdi. Bu gapni o'sha vaqtdagi podshoh Alloh Quluxonga aytishganda u odam u kishi aytgan ekanki, yo'q, endi bu xazinamizda hozir bu boylik yetarli. Uni o'rniga bitta taklif, bitta masjid quring. Masjid qursangiz, o'sha odamga ham savob bo'ladi, sizga ham savob bo'ladi, debdi. Shunda Said Niyoz Sholikor, Sholikor degani o'zi nima degani Sholikor? Bilasizlarmi? Sholikor degani guruch sholida bo'ladi. Sholidan guruchni ajratib oladik, tuyib. Oldinda ajvozlar bo'lgan. O'sha ajvozlarda tuyib oladi.
o'sha guruchni sholidan ajratib olish kasbini kasbi bilan shug'ullangan odamni sholikor deyishgan. Saydiniyor sholikor bo'pti mayli-yu, lekin bizga yer kerak. Desa Alloh Ulug'xon mana shu joyni ko'rsatgan ekan. Shu joydan sizlar sizga beramiz. O'sha joyda masjid quraverasizlar. Alloh Ulug'xon aytgan joyga kelib Saydiniyor sholikor kelsa, bu joy bir kampirning joyi ekan. Shodmon momo degan bir kampir buva bo'lgan ekan. Kampir buvani hech kimi yo'q ekan. Aytibdiki, "Meni hech kimim yo'q. Joyni sotmayman. Shundoq Alloh uchun beraman. Lekin bitta shartim, qabrim shu yerda bo'lsin. Mana shu joyda bo'lsin, haqqimga keyin odamlar duo qiladigan bo'lsin", debdi. Mana shu shart bilan keyin Saydiniyor sholikor masjidni qurishni boshlabdi. Qurilishini boshlab, masjidni mana ko'rsanglar, nihoyatda muhtasham, go'zal jami masjid. Masjidni qurib, mana yoniga minorani qurib tiklab tursa, Alloh Ulug'xon Amir xon o'tib qoptilar, amir. O'tib qolib, "Ha, masjid muborak bo'lsin" deyish o'rniga, "Madrasalar muborak bo'lsin" debdi. Desa, "Ha, demak, bu kishi madrasa muborak bo'lsin" dedi. Endi madrasa qurmasak bo'lmaydi. Bu madrasa qurishimizga ishora bo'ldi. Deb keyin madrasa qurishgan ekan yoniga. Madrasa odatda masjiddan katta bo'lgan. Mana boshqa madrasalarga kirsanglar, masjid madrasa yonma-yon quriladi. Madrasa katta, namozxonasi masjidi kichikroq bo'ladi. Lekin bu jamiyada asli jami masjid qurish niyati bo'lib, madrasa keyin. Madrasani qurish fikri keyin tug'ilgani uchun madrasa kichikroq bo'lgan. 12 ta hujradan iborat, 10 ta 15 ta hujradan iborat madrasa, kichkinagina madrasa qurilgan va mana shu masjidning yoniga tutashtirib o'sha vaqtda qurilgan. Va shu bilan masjid madrasa mana shu joyda bino bo'lgan. Masjid bilan madrasa doim yonma-yon bo'lgan bizda. Nima uchun? Madrasa bo'lsa yonida masjid bo'lgan, masjid bo'lsa yonida madrasasi bo'lgan. Nima uchun? Chunki bizning dinimizda ilm ibodat birga olib boriladi. Ham ilm o'qiydi, ham ibodatini vaqtda qiladi. Ham ibodat o'qiydi, qiladi, ham ilm o'qiydi. Ibodatga bir yo'li ibodat bilan mashg'ul bo'lib ilmini to'xtatib qo'ymaydi. Yoki ilm o'qiyapman u deb ibodatni beparvo tashlab qo'ymaydi. Shuning uchun bizda doim ajdodlarimiz mana shu masjid madrasani doim yonma-yon birga bino qilishgan. Endi masjidga kirgan odamga shart chunki masjidga kirganda 2 rakat namoz o'qimasdan chiqishi durust emas. Shuning uchun hozir mana shu joyda 2 rakat tahiyyatul masjid o'qib, keyin inshaalloh yo'lda davom etamiz. Bu eshiklari, derazalari albatta gujum daraxtidan ishlangan. Gujum daraxti Qoraqalpog'istonda va Xorazmda o'sadi. Xiva maktabiga doir naqshlari, islomiy naqsh orqali maydon naqshlari ishlangan. Mana kuladigan zulflari. Har bir joyda mana shuda katta doira shaklida bu yerda zulfi turadi. Bu zulf hozirgi zamonni tasavvur tushunasizlar. Ichkariga urgan vaqtda ichkariga jarangdor chiqadi-da. Chekkada o'tirgan odam bo'lsa ham mana shu kirib masjid ochiladi. Qorong'uda keladimi, kunduzi kechasi keladimi, mana shuda albatta har bir darvoza qurilgan vaqtida shu. Minorasining balandligi 38 metr mana. Minora hozirgacha muazzim namoz o'qishdan oldin 5 mahal azon chaqiriladi. Bu tomon madrasa qismi, bu taraf xonaqoh qismi. Har bitta ustun gujum daraxti ishlangan, gujum daraxti kesib olingandan keyin buni yerga kimib qo'yishadi, somon tashaladi, o'ziga quvvat energiya olgandan keyin o'yishga silliq bo'ladi, quvvat oladi. Tagini toshlari Navoiy tog'laridan keltirilgan, har bir ustalar tomonidan sangtarosh ustalar mana shunga bezak berilgan. Har bir ustunni tagiga qo'yni jinidan to'qilib chigiz qo'yilgan, chigiz qo'ygan vaqtda namni tepaga ko'tarmaydi, ustun yuk bosqichi ta'min turadi. Temir halqalar kiyizilgan, mustahkam tushish uchun ayrilib ketmasligi uchun qo'yilgan. Bizlarda har bitta ayvon shimoliy qismga qarab quriladi. Quyosh bu tomonga shimoliy qismiga o'tmaydi. Hech joyda shamol bo'lmasa ham, jazirama issiq kunlarida albatta mana shu yerda namoz o'qisangiz va uyqus kunlarida o'tirgan vaqtingizdan o'zida o'zi har 1 minut 2 minutda shamol esib turadi. Ochinchi. Mana shu joyda 4 ta qabr bor bu joyda. Bittasi shu masjidni qurgan Saydiniyoz sholikorning qabrlari, yana ikkinchisi
yerini bergen Shodmon momoning qabri. Keyin masjidda o'sha vaqtdagi birinchi imomi, keyin mutavallilari qabrlari mana shu joyda joylashgan. Ular shu joyda qo'nim topishgan sababi mana shu joyga kirgan kishilarni tilovatlaridan bahramand bo'lsak, duolardan bahramand bo'lsak degan umidda qilishgan. Masjidlar yonida gohida qabrlar bo'lsa, ba'zilar tushunadiki, qabrga sig'inish kerak ekan yoki qabrga odamlar sig'inar ekan deb. Unaqa emas. Mana shu masjidga mana biz 2-3 kundan beri kirib namoz o'qiyapmiz, to'g'rimi? Hamma qiblaga qarab Allohga ibodat qiladi, to'g'rimi? Lekin bu qabr ahlilariga haqqiy duo qilinadi. Mana shu to'g'ri ta'lim hisoblanadi. Qadimdan shunaqa bo'lgan. Masjidni qurib yoniga ba'zi bir kishi, masalan, ulug' kishilarni dafn qilishgan, masjid qurgan odamlar. Mana bir Arabga borganimizda esinglardami? Madrasaning yonida kirishda o'sha madrasani asoschisi bo'lgan bir Arab, Abdulloh Yamaniy, yana boshqa o'sha madrasaga aloqador kishilarning qabri bor. Xuddi shunaqa mana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam masjidlarida ham masjidning yonida payg'ambarimiz alayhissalom, Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umarlarning qabri bor. Mana shunga o'xshash ba'zi masjidlarni qurgan kishilarni o'zlari vafot etganda masjidning yoniga yoki madrasaning yoniga ichiga dafn qilingan. Nimaga desa, shu joyga xizmat qildi, endi haqlariga odamlar uzoq yillar duo qilishi uchun, ularni eslab yodga olib, ular uchun Allohdan mag'firat so'rashlari uchun. Bu ham xayrli ishlardan hisoblanadi. Mana shu masjidni yana bitta e'tibor berib qo'yishlar kerak bo'lgan narsa, masjidni, demak, qurgan kishilar nihoyatda halol pok odamlar bo'lgan, fidoiy odamlar bo'lgan. Masalan, o'sha Said Niyoz Sholikor, o'sha tillani olib qoldi, do'sti qozoq tashlab ketdi, bilmaydi qaydaligini. U kelib so'ramadi ham. Shu tillani o'zi sarflab olsa bo'lardi. Sarflasa bo'lardi o'ziga. Lekin gunoh bo'lardi. Uchinchi nima qildi? Bir tangasiga ham tegmasdan egasiga yetkazdi. Nima uchun? Chunki Allohdan qo'rqadi. Endi o'sha halolligi uchun Alloh shunaqa ishini o'ngladiki, bitta masjid qura oldi. Masjid madrasa qurib, mana hozirgacha o'sha odam o'tganiga salkam 200 yil bo'ldi. 200 yildan beri odamlar mana shu joyda namoz o'qiydi. U rus bosqini paytida, rus bosqinidan keyin, Qatag'on paytida hamma masjidlarni bekitishgan. Hisobda bundan 100 yilcha oldi. 100 yilcha oldin hamma masjidlarni, madrasalarni bitta-bitta yopib bekitishgan. O'sha vaqtda dinsizlik tarafdorlari kuchayib ketgan. O'shlar masjid madrasalarini yopib shunaqa qilgan paytda ham mana shu masjid yopilmagan ekan. Nima uchun? Allohning irodasi. Inshaalloh o'sha mana shu ishni qilgan kishilarning ixlosi Allohning huzurida qabul bo'lganda, niyati yaxshi bo'lgan, mana shunaqa yoshligidan niyat qilgan bo'lishi mumkin. Ko'pincha tarixni o'qisa shunaqa bo'ladi. Yoshligida sizlarga o'xshagan paytda Xudo xohlasa katta bo'lsam men ham masjid quraman, olim bo'laman, madrasa quraman deb niyatlar qiladi. Keyin o'sha niyatlarga vaqt soat kelib erishishadi. Niyatni o'zini qilib ketavermaydi, niyat qilgandan keyin harakat ham qiladi. Ana shunaqa yaxshi insonlarni mana asrlar osha odamlar eslaydi. Bo'lmasam o'sha vaqtda minglab, yuz minglab odam o'tgan, to'g'rimi? Kim eslayapti ularni? Hech kim eslamaydi. Lekin kim esda qolar ekan? Yaxshi ishlar qilib, xalqqa, musulmonlarga yaxshi mehnat singan odamlar mana 100 yillar, 200 yillar, 1000 yillar osha eslanadi, haqlariga odamlar duo qilishadi. Ana shuni aytadi, dadam bizga aytib berardilar. Hazrat Navoiyni bilmaydilarmi? Bu gulshan ichidagi yo'qdur, baqo guliga sabot, ajab saodat yurur qolsa yaxshilik bila ot. Nima degani? Bu gulshan dunyoda hech kim abadiy qolmaydi, hamma o'tib ketadi, lekin yaxshi nom qolsa mana shu saodat. Yaxshi nom qoldiradigan odam bo'lish kerak. Yoshligidan yaxshi nom qoldirish kerak. Katta bo'lganingizda emas, yoshligidan falonchi yoshligida ham eslay boladi, yaxshi boladi, axloqli boladi desa, mana shu sizlarga munosib maqtov hisoblanadi. Masjidlarda gumbazlar nima uchun quriladi? Yanachi. Yana nima? Jarang, ovoz jaranglash uchun yanachi. Xo'p, yanachi. Bitta gap hammasi. Ovoz jaranglash uchun masjidga gap, hammaga ovoz eshitilishi uchun yanachi. Bu masjid o'zicha katta emas, masalan, ovoz eshitiladi. Havo yaxshi aylanishi uchun qilish kerak.
Agar tam tekiz bo'lsa, hava unaqa aylanmaydi. Hava çıkadı, turib qoladi. Gümbez bo'ladi, çıkadı, hava aylanaveradi. Yani havanı o'zi aylantirib, mana hozir tashqari issiqmi? Masjidchi? Salqin. Nimaga? Chunki devori qalin, tomi qalin, issiq o'tmaydi. Endi o'shunaqa bo'lib turib, dimlanib qolishi ham mumkin-ku. Nimaga dimlanmaydi? Chunki gümbez bor, hava aylanib turadi. Havani gümbez o'zi havani aylantirib tozalab turadi. Mana shunaqa xususiyatlari bor gumbazning. Tushundinglarmi? Qani yurdi endi.